Assalomu alaykum Marg'ilon so'rilari YouTube kanali obunachilari. Sizlarga hozir so'rilarimizni batafsil обзор larini ko'rsatamiz. Buning uchun bizga obuna bo'ling, like bosing. Video foydali bo'lgan bo'lsa, yaqinlarga ham ulashib qo'yinglar. Qani ketdik. Bu so'rimiz 2,5 ga 3 razmerda oldi yopig'idan. Taxtali dilalik, zinapoyalari bor, pollari shpontlik, oyoqlari yong'oqdan. Bu so'rimiz Tojikistonga ketadi, xudo xohlasa, Tojikistonda Klientlarimizda zakaz bo'lgan, taylar lagalari 5 tadan, lagan tagida bunaqa reykalar uzun splashni qoqilgan. Baquvvat uzoq yillar xizmat qiladi, egalariga buyurib nasib qilsa, yaxshi kunlarga xizmat qilsin. So'rini ramkasi taxtalari 42 ga 17 lik, 42 ga 17 yoki 5 ga 15 lik yog'ochlardan ishlatiladi asosan bunaqa joylariga. To'rtta oyog'i yong'oq. Bu so'rimiz narxi xon taxtasi bilan 5 million so'm qilib beramiz. Yana bir so'rimiz bor, mana. Bu so'rimiz 5 ga 15 ramka, oyoqlari yong'oqdan. Bu so'rimiz razmeri 240 ga 290, pollari shpontlik, lagalari buni ham 5 tadan. Mana ko'raverasizlar. Bu so'rimiz hozircha egasi yo'q, bo'sh. Skamekasi bilan 3 million 900 ming qilib beramiz. Yana bir so'rimiz. Bu so'rimiz bu ham 2,5, hammasi 2,5 guch bog'i. Shuncha so'rimiz bor, 2,5 guch razmerda. Taxta dilali, buni orasida xirmalar qo'yilgan. Lagasi 5 tadan mana, Oyoqlari yong'oq. Bu so'rimiz 4 million 600 ming so'm qilib beramiz xon taxtasi bilan. Bu ikkalasi bir xil. Xon taxtalari bor, xon taxtalarini kutyapmiz. Komplekti 5 million so'mdan. Bunisi 5 million 200 ming, bunisi 5 million so'm beramiz. Bu uchalasi Toshkentlik klientlarimizga ketadi. 3 ta odamga, ya'ni Toshkentdan uchalalari ham. Oyoqlari yong'oq bular ham. Bitta yana bir so'rimiz bor. 2,5 guch razmerda. Bu ham endi bir chiroyli boshqacha fasonda. Qo'llari shpont, lagasi 5 tadan, har doimgidek. Oyog'i sasna buni ham. Guli yong'oq gulidan, lekin o'zi sasna. Lagalari 5 tadan. Hamma 2,5 guch so'rilarimiz shularni hammasi lagasi 5 tadan. Ko'raverasizlar. Kimga shunaqangi sifatli, o'zini oilasi uchun, yaqinlari uchun sifatli mahsulotlarni tavsiya qiladigan, baham ko'radiganlarga Marg'ilon so'rilari ayni muddao bo'ladi. Bizga aloqaga chiqaverasizlar. Asosan zakazga ish qilamiz. Necha avvalroq zakaz berib ko'rasizlar. Byudjetingizga mos so'rilardan ham yasab beramiz. Siz istagan rangda, siz istagan razmerda sifatli mahsulotlar tayyorlab beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin, yaqinlarga ham ulashib qo'yinglar. Bu yog'i kunlar issiq. So'rilarda salqin joyga qo'yib olib, choyni ichib, yaqinlar bilan suhbatlashib o'tirishga nima yetsin. E'tibor uchun rahmat. Videoni shu joygacha sabr qilib ko'rganlar uchun alohida rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.